Bobul 18 yıl pozisyası 4 pozisyası yaz bor ekan. Qancha probegi? Ya bolur boy. 44000. 44000. Nech pul deyapsiz? 10000 ba. 10000 ba ayti. Shunday bo'ladi. Deganichi? 10000 deyatgan. Nech pul berishdi aka? Bugun 93 keldi, mashina pul 93. Ha, mashina pulishlar 93 bo'lsa. Salonlarni ham ko'rib qo'yinglar. Tur azi ekan. Mana saloni. Ko'ringlar, yoqsa telefon raqamingizni aytib yuborasizmi? 97lik. 97lik. 993. 993. 1969. 1969. 002 nomeri ham chiroyli ekan. Ilhom tuzingizdan ayin dalillar yaxshimi? Honda Elizion. Elizion? Yaponiya. Yaponiya, men yapon mashinaga qiziqaman. 6 tortadi. Ha, 6 tortadi. Benzin. Benzin. Nechta litr abiyom deb kechalar? 2.4. 2.4. 160 60 kuchiga ega. 160 lasadini silay. Hop. Klimat kontrol. Atriox zonna ekan. Mana ko'rishinglar mumkin, orqalarida bor ekan. Mana qarasanglar, mana bor ekan. Zo'r mashina ekan lekin. Nech pul so'radingiz? 14000. Oz-moz kami bor. 14 kami bor. Nech pulga berib yuborasiz? Mana ruchnoy to'rimizmi? Ruchnoy donnada. Ha, ruchnoy to'rimiz. Pedal stoyanish nima to'rimiz deyilapti. Tak. Motorni ko'rsak bo'ladimi? Ko'raylikchi aka. Mashinani ko'ringlar mana. Вообще zo'r mashina. Bundan markalar narxini ham ko'rib ko'raylik. Hamma jentralar ko'rsatyapti-yu. Mana YouTube ekan Honda. Tech. 7 litrdan bora 9 litrga dor benzin asqo. ABS bor ekan. Akkumulyator nima? Kichkina bu, Yapondan kelganmi? Yaponiya. Va qoyillik. Tikodikidaqa ekan, lekin 100 talik bo'lsa kerak, 80 talikmi? Bizdagilar bunaqa mashinaga 80 talik qo'yib yurardik-da biz. Ha, ha. Mashina Yaponlardan ham yo'q kichkina. Ha, Yaponlar mashinasi ham yo'q mashina. Chiroyligini qarang. Shu ukamizni ham olib qo'yaylik. Diskalar. Bu ham Honda zavodskoy diski ekan. 17 ekan. Yaponskiy balonlar. Yokohama. Yaponskiy balon to'g'ri. Bunday ko'rsak mana uzoqdan ko'ramiz. Orqalari ham chiroyli ekan. Spoilerga o'xshagan narsasi bor ekan o'ziga yarashgan. Endi Honda'ni aybini topsak uyat bo'ladi. O'zingizlar bilasizlar. LED. LED bo'lsa mashindan ko'pda endi hozir Honda mashindan yuritdim ko'pchilik minib. Oldi bamperi boshqachasi bormi yo'qmi ular? Ko'rmadingizmi? Honda'da hali step vagoni asosan. Ha. Step vagoni ham chiqqanda bu Elizionlar. Ha. Degan prestiji bor. Prestij. Unikam boshqacha. Bu restylingmi, do restylingmi? Bu anaqa. Elizion. Yo'q, mana qada yana ham navorotchini xuddi shu mashina bormikin yo mashinmikin deyapmanda. Endi biz Honda'ni salonini ko'rmaganmizda o'zbekchilikda bilasizlar 30 yildan beri Deo ichida yuribmiz. Motor. Hech qanaqa pribelka kerak emas gazga. Xolisiz gazmi yo xolisiz benzinmi? Nech pul dedingiz? 14000. 14000 kami bor. Kami bor. Nech pul kirdi? So'rashyapti 14. Nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 971. 971. 0115. 0115. Telefon qilinglar mana. Honda Elizion. Yili necha edi? 2007. 2007. Buniki aka o'tkazishchi qimmatroq ham bo'lsa kerak. Yo'q.
Aşağı 4 milyonda atrafı da ketiyordu. Numar kadarsız geliyor. Ha, bu. Tak, 2006 Prado, Land Cruiser Prado. Bana. Norkalistan köstetelik. Land Cruiser Prado bu. GX. Hoş. Bunu yeli 2006 iken. 2006. Neç pulun narxi aytyapsiz? 24 ming. 24 ming. Benzin. Gaz propani ham. Propani ham bor. Qancha yuradi bu? 12 ta. Rasxod 12 ta. Benzin bilan barcha bir xil rasxod qilsa kerak-a? Tegmaydimi? Ha. Assalomu alaykum. Va qancha yurgan? 118. 118 ming yurgan. Restyling. Restyling. Xo'p, avtomat korobka. Nechta anaqali? Bilan mashina bilan gaplashamiz. Avtomat korobka 5-stupenchli, 6-stupenchli bo'ladi-yu, unisini bilmaysizlarmi? Avtomat korobka bo'lgandan keyin u yaponcha korobka hisoblanadi-yu. Ularda ichida robotmi? Yo'q, robot. Ashu robotda bo'ladi-da, nimasini bilmaysizmi? Yo'q, unaqasini biz tushunmaymiz. Monopolni prioritet yoqadiganimi? 115. Yo tepalikka mi? Tepalikka chiqib ketadi. Mana. Orqalarini ham ochib, bo'ldi aka, olamiz orqalarini ham. Salonni ham ko'ringlar mana. Orqa ochiq aka, orqa ochiq. Tak, mana yonboshidan. 3-chi etajdagi xonim xonali to'g'ri. Bu Mayadan ko'rinishi. Tayini ko'raman deganlarga mana tagi. Bu temaydimi otsam hoz? Ha, temaydi ekan. Vau, o'g'irligini qara. To'xtaydimi ish qilib? Sharraq etmasin. Так, sidenani yotkizadigani. Mana sidenalar yotdi. Atalonlar ham zo'r ekan holatda. Qancha yurgan edi? 118. 118 ming yurgan. 12 ta rasxod. Mana yaqqa ekan. Mana ichini ko'ringlar endi. 24 qanchaga kirdi aka? Kelishamiz. Bo'ldi. Anaqa ma'lumot uchun raqamlaringizni aytib qo'ysangiz. 93lik. 93lik. 02 062 0155. 2007 dedingizmi? 6. 2006. Bo'ldi, shuni to'xtatib. Один КЗ мотор. Mana o'n boshidan. Mashina chiroyli. Qanaqa ekan? Televizorda telefon raqamlar aytdik. Shu raqamga telefon qilsanglar, o'n yanaqasini aytaman. Cobalt 18-nji yil pozitsiyasi 4-nji pozitsiya ekan. Gaz bor ekan. Qancha probegi? E, bolur boy. 44 ming. 44 ming. Nech pul deyapsiz? Nech pul deyapsiz? 10 ming bo'lib aytdi. Bunday qolamiz. 10 ming deyatgan. Nech pul berishdi aka? Nech pul berishdi aka? Bugun 93 ekan, mashina pulishi 93. Ha, mashina pulishlar 93 bo'lsa. Salonlarni ham ko'rib qo'yinglar. Ha, turazi ekan. Mana saloni.
Ko'ringlar, yo'qsa telefon raqamingizni aytib yuborasizmi? 97 lik. 993 0002 nomeri ham chiroyli ekan. Ilhom tuzimisan, ey dadalar yaxshimi? Lada Vesta Cross 108. Mana holati. Holati. Qancha yurgan aka? Qancha yurgan? 12 ming yuribdi. Yili 19. Gaz benzin? Benzin degan. Xo'p, endi. Mana shu narsasi 108 motorga ozgina nozikroq bo'ladi. Buni yo'li bor to'g'rilashdi. Anaqasi bor-u, motor ushlab turadigan. Padushka, padushka. 108 106 bu. 108. 108 mi? 108 motoriga qarshi mana ketib qolar ekanda o'zini vesiga mosmas ekan. Uni aka life hack hech kim yo'q, men chekmayman sigaret. Olimda qilib turay. Ko'pchilik bilmaydi-da uni. Nimadanligini deb yuraveradi. Bizda ustalar bor, qo'yib beradi aka arzimagan pul. Mana mashina oldi tarafdan. Toshkent nomer firma ekan, o'taradim bu. Ha, o'taradim. Kredit bor lekin. Kredit qancha bor? 24 oy. 24 oy, 2 yil. Anaqa necha pul? Ha, necha pul berish kerak sizga? Menga 7000 dollar berish kerak, 7000 dollar o'tib beramiz. 7000 ozgina o'tib berasiz, kreditini o'zingiz olsa bo'laveradi. Yaxshi. Bu rangi nima deyiladi aka? Chokko. Bularda ham bormi? Shular. Salonni ko'ringlar mana. Salon chiroyli. $18,000 yurgan dedingiz? $12,000. Qayerda mashinasi o'zi? Qayerlisiz? Andijon shahar. Telefon nomeringiz? 97039 97039 18. Bu ozni ko'ringlar mana. Aka yili necha buni? 2007. Necha pul deyapsiz? 8000 deyapsiz. 8000. Qancha deydi? Qancha yurgan? 377. 377000 yurgan. Ko'chalar tortib qo'yib. 8000 deyaptikan. Yili necha? 2000 necha dedingiz? 7 dedi. 2007 dedi aka. Mana balonlari. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 93427-60-02 Orqasini yopmay turing. Yopmay turing. Oching-chi. Bu kalonka bu. Bu gumillayotgan kalonka shumi? Baqirayotgan kalonka shumi? Bu metami nima u? Propan meta. Ikkovi ham bor. 6 silindr motor. 6 silindr ekan. Qancha yetadi bizga qarab kelsak? 250 km metan yuradi, 250 dalniyim propan yuradi. A zo'r ekan. 500 km yurar ekan bitta to'llar bor. Asujit bo'lgan kalsa. 7-bo'lim qo'yaydi. 8000 ekan. 8000 kami bor ekan. Ko'rinchi? Mana qulayapmi? Qani? Yo'q. Endi lyuft bo'ladi aka bularda. Ha? EU da ham bor. Nexia da prostoylar. Gidralika bo'lmasa bo'lmaydi, bo'ladi aka lyuft. 10 gradus, 20 gradusgacha bo'ladi. To'g'ri. 2014 ok Cobalt. Yurgani
202 bin. Neçə pul soruyorsunuz? 8,5 min diyor. 8,5 kəmi var ki. Kiraskaları? Toza. Gazı var. Kaçı getirdi gazı? 90 taliyem? 320 kilometre yürürken bana. 320 kilometre yürürken motor. Tüzülüşü bana. Xolatı zor ki. Orkan açı var ya ki? Yüzdeli ekin yaz. 90 talim desem yo 100 taliydi yaptı. Ana kobold. Telefon numar? 94 lik. 439. 0784. 0784. Kereli malumatlarımı akamızdan alışıyla mümkün bana maşını.